siz aralashishingiz kerak bo'lmagan psixiatrik holatlar qanaqaligi haqida bir qanchalik ma'lumotlarga, bilimlarga ega bo'lishingiz kerak. Sizni qabulingizga kelgan insonni xonaga taklif qildingiz. Xonaga taklif qilganingizda o'zini qanday tutdi? Nimadan keyin boshlandi? Savol berishingiz mumkin. Neurozga olib keladigan 10 ta sabab, 10 ta og'ir voqealar bor. Siz psixolog yoki psixoterapevt sifatida bu 10 ta holatni bilishingiz kerak. Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Assalomu alaykum, hurmatli psixologlar, psixoterapevt va mana shu sohaga endigina kirib kelayotgan qadrli mutaxassislar, assalomu alaykum. Bugun men sizlar bilan o'sha professional yo'nalishdagi hamkasblarim bilan bir master-klass ko'rinishidagi videolar turkumini olishga qaror qildim va bugungi birinchi darsimiz o'sha psixologlar uchun, med psixologlar uchun, ya'ni o'zim kasbimdan kelib chiqqan holda ustoz deb emas yoki men sizga o'rgataman deb emas, mening tajribalarimdan kelib chiqqan holda psixologiya asoslari, psixoterapiya asoslari, med psixologiya asoslari, propedevtikasi asoslarini biroz targ'ib qilishni o'zimni oldimga maqsad qilib qo'ydim va bugungi darsimiz o'sha kasal bilan yoki mijoz bilan yoki patsient bilan yoki sizga murojaat qiluvchi bilan suhbatlashish ning birinchi ilk qadamlari haqida gaplashib o'tamiz. Bu darsni men mana shu Antropov tomonidan yozilgan Osnovy diagnostiki psixiatrik rastroys degan kitobi asosida buni asos qilib olamangina faqat va sizlarga qanaqa qilib kasallar bilan ishlashni ilk qadamlarini o'rgatishdan boshlayman. Avvalon bilingki, siz psixolog sifatida sizga murojaat qiluvchilarni avvaldan psixologik portretini, ular haqida bilimlarni, qanday xarakterga ega bo'lgan insonlar bor, qanaqa temperamentli insonlar bor, qanaqa buzilishlar bor, normaga qaysi holatlar kiradi, normani qanaqa qilib aniqlab olamiz yoki bu sohadosh holatlar qanaqa, ya'ni pograничный расстройстволар qanaqa va siz aralashishingiz kerak bo'lmagan psixiatrik holatlar qanaqaligi haqida bir qanchalik ma'lumotlarga, bilimlarga ega bo'lishingiz kerak. Demak, birinchi o'sha mijoz bilan ilk uchrashuv sizning telefon bog'lanishingizda bo'ladi. O'sha telefon bog'lanishda yoki siz yoki sizda administratoringiz o'sha mijoz bilan bog'lanadi va siz filtr qo'ya bilishingiz kerak. Kimlar sizga murojaat qilishi kerak va ularni murojaat qilishidan maqsadi nima? Ya'ni men psixologga ko'rinmoqchi edim. Bu maqsadmi? Bu maqsad emas. Men aytaylik asabiyman. Bormoqchiman. Maqsadmi? Maqsad emas. Men xarakterim yomon. O'zgartirib bering. Maqsadmi? Maqsad emas. Ya'ni siz aniq bilishingiz kerakki, sizning oldingizga kelayotgan, murojaat qilayotgan inson nima ma'noda murojaat qilyapti? Uni talabi nima? Uni kutishlari nima? Agar mana shu narsaga aniqlik kiritilmasa, janjal, urush, tushunmaslik paydo bo'lish ehtimoli juda ham katta. Demak, sizning savolingiz. Bizga nima uchun murojaat qilyapsiz va bizdan nimalarni kutyapsiz? Sizni hayotingizni og'irlashtirib, murakkablashishiga nimalar sabab bo'lyapti? Nimada deb o'ylaysiz va bizdan nimani kutyapsiz? Qaysi natijalar uchun kelmoqchisiz? Degan savolni albatta berishni joiz deb bilaman. Endi vaqt mo'ljallandi. Siz tushuntirib aytdingiz, kechikishi mumkin emasligini, to'lovlaringiz haqida ma'lumot berdingiz, kelishdingiz va aniq
shikoyatga aniq natija uchun inson sizning oldingizga kelyapti. Qaysidir ma'noda psixolingvistika fani bor va bu ma'lumotlarga tayangan holda gapirish manerasi, ovozidagi agressivlik, ovozidagi qo'rquvchanlik, qaltiroq o'sha insonni gapirishdagi sizni gaplaringizga quloq solmaslik yoki xulosa bermaslik yoki siz aytayotgan gaplarga qayta munosabat bildirmaslik holatlarini bilgan bo'lsangiz, sizda aniq bir savollar o'sha insonga nisbatan qanaydir bir xulosaviy fikrlar paydo bo'lgan bo'lishi kerak. Ayniqsa tajribali psixologlar, psixoterapevtlarda bu xulosa tez paydo bo'ladi. Undan keyin nima bo'ladi? Undan keyin nima bo'ladi? Sizning oldingizga kelgan patsientni vizual, audial va empatik ravishda his qilib, o'sha insonni ko'rganlaringizga, ya'ni o'sha insonni tashqi portreti qaysi kiyimlar kiyganligi, uzru undan qanday hidlar chiqyapti, cho'milganmi, yo'qmi, kiyimiga qaraganmi, yo'qmi, kiyimlari yosh bolani eslatmaydimi, sochi qachon taralgan, o'zi soch yuganmi, yo'qmi, bu insonni sizga munosabatida o'sha gapirishlarida yoki nima deydi, mana shu auditoriyaga kirishlarida bir patologik holat his qilmadingizmi, yo'qmi? Mana shu insonni tashqi portretidan o'sha diagnostikani boshlash deyiladi. Shu insonni mimikalari bormi, yo'qmi? Ko'zidagi ma'nosi, gapirishidagi ma'nosi, ozg'in to'liq semizligi, juda ham haddan ortiq ozg'in bo'lsa, unga e'tibor berishingiz, o'sha insonni kiyimlaridagi holat, gapi bilan, uning ma'lumoti bilan, oliy ma'lumotlidir, ma'lumot yo'qdir, siz ko'rgan tashqi olam, o'sha insonni tashqi olami, tashqi ko'rinishi to'g'ri keladimi, mutanosibmi, yo'qmi? Bu tashqi, ya'ni o'sha insonni ko'rganingizdagi sizga kelayotgan ma'lumotlardan diagnostika qilishni boshlashingiz kerak. Demak, tushuntirib aytdim, kimiga o'sha insonni tashqi ko'rinishiga, o'ziga qanchalik ifor berganligiga hammasiga e'tibor berishingiz kerak. Undan keyin o'sha sizni qabulingizga kelgan insonni xonaga taklif qildingiz. Xonaga taklif qilganingizda o'zini qanday tutdi? Borib, xohlagan joyiga o'tirib oldimi yoki sizdan kutyaptimi? Sizdan kutayotgan bo'lsa, taklif qilganingizga ko'nmadimi yoki ko'ndimi? Juda ham uyaluvchanmi yoki juda ham gapga tushunmasmi? Juda ham asabiymi yoki yo'q, men bu joyda o'tirmayman deb e'tirozlarini bildiruvchanmi? Mana shu voqea hodisalarni o'zi sizni bir xulosaga kelishingiz uchun diagnostik material bo'la oladi. Endi o'tirgandan keyin biz albatta hujjat mana shu insonni kimligini, agar anonim kelgan bo'lsa, anonim ekanligini, agar anonim bo'lmasa, yoshini, kelib chiqishini, oliy ma'lumoti bor yoki yo'qligini, farzandlari nechta ekanligini qayd nomaga qayd qilib so'rab olsak bo'ladi. Pasport ma'lumotlari, ya'ni oilasi, oilaviyligi, yoshi, ish joyi haqida ma'lumotlarni olib bo'lganimizdan keyin shikoyatlarga kelamiz. Mana o'zingizni tanishtirganingizdan keyin, mana shu suhbat anonim ekanligini aytib o'tganingizdan keyin siz bu insonni shikoyatlarini quyidagi savollar bilan so'rashingiz mumkin. Mening oldimga kelishga, psixolog qabuliga, psixoterapevt qabuliga kelishga sizni nima majbur qildi? Sizning qanaqa shikoyatlaringiz bor? Ertalabdan kechgacha sizni nimalar qiynayapti? Qaysi hodisa, voqea,
qaysi fikrlar, qaysi hissiyotlar sizni qiynayaptiki, mening oldimga keldingiz deganda ba'zi mijozlar, ba'zi patientlar bilasizmi, 1997-yilda deb tarixga o'tib ketadi. Shu paytda siz to'xtatib, yo'q, hozir men shikoyat aytmasangiz, men qiynalib qolaman. Shuning uchun avvalo meni oldimga kelgan shikoyatlaringizdan boshlasak, deb o'sha insonni tarixga kirib ketishiga yoki kasallik tarixiga yoki o'zining tarixiga kirib ketishiga bir yo'llanma berishingiz kerakki, men hozir siz bilan faqat shikoyat haqida gaplashsam maylimi? Ruxsat berasizmi sizni tushunib olishimga? Undan keyin kasallik tarixi, undan keyin hayotingiz tarixi haqida gaplashsak, deb shikoyatni batafsil so'raysiz. Shu joyda savollar berishingiz mumkin. O'sha mijoz bilan kelishib olishingiz mumkin. Sizga gapingiz bo'lsa maylimi? Gapimni bo'layotganimda qo'limni mana shunday qilsam maylimi? Qo'limni mana shunday qilganimda ma'nosi sizning gapingizni bo'lishim va savol berishim bo'ladi deb kelishib olishingizga to'g'ri keladi. Shikoyat. Ya'ni nimadan shikoyat qiladi? Qaynonadanmi, qaynotadanmi? O'zidanmi? Dunyodanmi, kelajakdanmi, o'tmishdanmi, buni hamma shikoyatlarini batafsil 10 minut davomida yig'ib olishingiz mumkin. Undan keyin bu qachon boshlangan? Qachon? Endi bu kasallik tarixi yoki hayot tarixiga o'tamiz. Agar bu masalan psixoterapevtga bog'liq bo'lgan holatlar bo'lganida kasallik deb ataymiz. Ya'ni nevroz ham yoki shaxs buzilishlari ham bu o'sha MKB-10 hozir MKB-11 bo'yicha diagnoz qo'yiladigan holatlar hisoblanadi va biz buni kasal va kasallik deb ataymiz. Endi psixolog esa yoki o'sha masalan, sosiologlar ham yoki mediatorlar ham bunday savol-javobga ega bo'lishi mumkin. Ular esa shikoyat deb emas, muammo deb so'rashlari mumkin. Muammo nimada? Muammo qachon boshlandi? Endi o'sha shikoyatdan keyin o'sha aytilgan shikoyatlarni tarixiga, hayot tarixi emas, aytilgan shikoyatlarni tarixiga. Bu holat qachon boshlandi? Turmushga chiqqandan keyin boshlandi. Bu holat qachon boshlandi? Bolaligimdan bor. Bu holat qachon boshlandi? Mana shu ikkinchi bolam tuqqandan keyin boshlandi. Bu u janjallar, bu asabiyligingiz yoki bu o'zingizni ojiz sezishingiz qachondan boshlandi? Kim sabab bo'ldi? Nima uchun bunaqa bo'ldi deb hisoblaysiz? Bu voqealarga qanday yechimlar kutgansiz? Qanday yechimlar topa olgansiz? Bu muammoni tarixi. Endi hayot tarixi. Hayotingiz qanday o'tgan? Hayotingizda nima voqealar bo'lgan? Hayotingizdan boshqalarning hayotidan farqi yoki o'sha kasallik bo'ladigan bo'lsa, aytaylik nevroz bo'ladigan bo'lsa, mana shu nevroz qachon boshlangan? Nimadan keyin boshlandi? Savol berishingiz mumkin. Nevrozga olib keladigan 10 ta sabab, 10 ta og'ir voqealar bor. Siz psixolog yoki psixoterapevt sifatida bu 10 ta holatni bilishingiz kerak va o'sha mana bu holat bo'lmadimi? Sizning hayotingizda avariya bo'lmadimi? Sizning holatingizda ukologiyadan keyin sudurga tutib qolishi bo'lmadimi? Bola kasal bo'lib qolganda og'ir siqilish bo'lmadimi? Hayotingizda yaqinlaringizni yo'qotish bo'lmadimi? Va hokazo. Endi hayot tarixi krizislarni so'raysiz. Oilaviy krizislar, kasb krizislari va endi nima xohlaysiz? Men nima sizga taklif qila olaman? Takliflaringizni bering. Ya'ni xarakter o'zgartirish kerak bo'lsa, xarakter terapiya haqida yoki o'sha siz aniq yordam bera oladigan bo'lsangiz, aniq yordam berish metodlari haqida qisqacha tanishtirib o'ting va qaysi metodda siz qancha mas'ulsiz va qaysi metodda qancha sizga murojaat qilgan odam mas'ul. Uni mas'uliyatlari nimadan iborat? Xarakter o'zgarishlari kerak bo'lsa, shu xarakter o'zgarishini o'z zimmasiga oldimi? Zimmasiga olgan bo'lsa, hayotda tatbiq etaman. Xarakter terapiya metodini hayotimga kirgizaman, o'zgaraman, xarakterimni o'zgartiraman deya oldimi yo'qmi? Yoki aytaylik, qo'rquv vahima bo'ladigan bo'lsa, ekspozitsiyalarni, ya'ni sotsiofobiya bo'ladigan bo'lsa, o'sha qila olmagan ishlarni qayta bir necha marta qilib ko'rish holatlarini zimmasiga oldimi yo'qmi? Bunga vaqt belgiladimi yo'qmi kabi
rejalar haqida gaplashishingiz mumkin. Har bitta seans ko'pincha 1 soatdan 1.5 soatgacha davom etgani ma'qul. Ba'zan chet ellarda 45 minut ham, 1 soat ham bo'ladi. Va oxirida xulosa bilan. Bugungi seansdan qanaqa xulosalar oldik? Qanaqa uyga vazifalar oldik? Sizga murojaat qilishi mumkin bo'lsa, qachon murojaat qilishi mumkin? Qaysi savollar bilan murojaat qilishi mumkin? Qayta ko'rikni qachon rejalashtirdingiz? Va qayta ko'rikka siz nima tayyorgarliklar bilan kelishingizni, patient qanaqa tayyorgarliklar bilan kelishini kelishib olishingiz kerak. Va albatta konsultatsiyani oxirida o'sha seansning oxirida xulosalash xulosalashni patient xulosalashi kerak. Siz faqatgina unga yordam berib turishingiz kerak, yo'naltirib turishingiz kerak. Olingan xulosadan uyga vazifalarni bajarish uchun resurslar, o'sha resurslarni ichki dunyosidan topish kabi holatlarini aniqlashingiz kerak. Endi alohida mavzu. Agar bu seksual mavzuga bog'liq bo'lsa, o'sha jinsiy hayot analizini yoki kasallikka bog'liq bo'lsa, psixosomatikani anamnezini yoki anamnez deganda tarixini, anamnez degani o'sha anamnez morbi deymiz, kasallik tarixi, anamnez vitae deymiz. Vitae degani hayot, hayot tarixi. Endi psixologiyada bundan tashqari o'sha oila anamnezi, birinchi nikoh qurgan bo'lsa, ana o'shalarda anamnezi, ya'ni tarixi haqida alohida yo'nalish bilan so'rab surishtirib va so'raganlaringizdan olingan xulosalarni daftaringizda qayd qilib borishingiz va o'sha qaydnomani to'g'ri yozganligingizni, keyingi darsda shundan foydalanishingizni patientga aytib, uni saqlab qolishingiz, agar patient ko'rmasa, uni patientni oldida yirtib tashlashingiz yoki yo'q qilishingiz ham mumkin. Hurmatli aziz talabalar, hurmatli aziz mana shu hamkasblarim, bugungi sizlar uchun berilgan ilk psixodiagnostika, ya'ni suhbatdan oldingi so'rov, surishtiruv, shikoyat yig'ish qadamini, bosqichini qanday tushundingiz? Qanaqa savollar paydo bo'ldi? Sizga siz bilmagan qanaqa yangiliklar paydo bo'ldi? Bu haqda bizning YouTube kanalimizda kommentlarda yozing. Savollaringizga javob beramiz. Va mana shu bugungi boshlagan ruknimiz sizga manzurmi? Mana shu rukunda sizlarga qanaqa darslar o'tishimizni xohlaysiz? Bu darslarni qaysilardir sizlar uchun tekin bo'ladi, qaysilardir kurs sifatida chuqurlashtirilgan kurslar bo'ladi. Siz ularda ham ishtirok etishni xohlaysizmi? Bizga har bir savolingiz, har bir murojaatingiz, har bir bizning bu ruknimiz haqida berayotgan ma'lumotlaringiz bizga o'ta ham muhim. O'zbekistonimizning har bitta viloyatida psixologlar va psixologiya fakultetlari mavjud. Biz hammani hurmat qilgan holda, ayniqsa ustozlarni hurmat qilgan holda faqat sizlarga qo'shimcha yordamchi sifatida mana shu ruknimizni boshladik. Bizning YouTube kanalimizga, Instagram, Telegram kanalimizga obuna bo'ling, tugmachani bosishni unutmang. Ayniqsa doktorzemirza.uz sahifamizdagi ma'lumotlarni, kurslardagi har bitta modullarni o'rganib, ular haqida ham bizga savol va murojaatlar jo'natsangiz bo'ladi. Qani, olg'a, biz bilamizsiz. Ustoz va shogird rukni bo'yicha nima takliflaringiz bor? Keling, birlashaylik. Keling, ilmimizni yana ham targ'ib qilaylik. Keling, sizning hayotda yaxshi mutaxassis bo'lishingiz uchun bir-birimizga yordam beraylik. Hurmatli aziz talabalar, siz mana shu loyihamizni ishtirokchisi bo'lishni xohlaysizmi?
o'qishingiz bilan birgalikda amaliyotni birga olib borishni istaysizmi? Unda mana shu hozir mana shu yerda yozilgan elektron adresga kirib ro'yxatdan o'tasiz va bizga murojaat qilasiz. Zebin Zahmedova bilan ustoz shogird loyihasini ishtirokchisiga aylanasiz hamda psixologiya, psixoterapiyaning sirlarini master-klasslar ko'rinishida onlayn va offlayn rejimda olib boramiz. Bizga murojaat qiling. Albatta, kasbingizni mukammal o'rganishga harakat qiling. Biz esa yordamchimiz. 90lik 944 46 12 90lik 999 22 89 Zebin Zahmedova, psixiatr, psixoterapevt, psixologman.